Bobomurod aka, yuqorida bir chiroyli ta'rif qildingiz. Turkmaniston otam bo'lsa, O'zbekiston onam. Hindiston kimingiz? Masalan, Hindistonda yaqin do'stlaringiz bor. Mana chiroyli bir qo'shiqlarni kuylab, mashhur kinorejissyor, aktyor Raj Kapurlar bilan sizni xalqimiz yaxshi xotirasida qolgan. Avvaldan yoshligimdan hind qo'shiqlarini ham yaxshi ko'rar edim. Raj Kapurni kinolarini ko'rgandan keyin uni ovozini Mukesh degan berar ekan. Muhammad Rafi, Mukeshlar, bularni, Raj Kapurlarni, bularni g'aybona ustozim deb bilamanda. Chunki ularni ko'rmadimda yoshlikda. Ko'rmagandan keyin ko'rib kuyi yaxshi, kuyi quloqimda qoladida ularni kuyi. So'zlarini yodlab bilmasam ham hammasini kuylari yodimda turadida. Keyinchalik mana Toshkentda borgandan keyin radioga borib so'zlarni to'g'irlab aytmoqqa boshladik. Avval shu so'zlarni bilmas edim yosh vaqtimda. Ana so'ng so'zlarni to'g'irlab hind qo'shiqlarini ham radioga berib boshladik. Bu radio so'ng Hindistongacha eshittiradi. Hindistondan ham u yondan radiomizga, o'zlarimiz ham Toshkent radiosini nechali takliflar kelar ekan ayttir deb, Bobomurod Hamdamni ayttirgin deb, ular ham so'ng menga aytar edi. Men Hindistondan ham xatlar kelib turibdi degandan keyin men yana qiziqib hindcha aytasim keladi. Shular meni aytganimni eshitar ekan deb. Ana endi 82-yilda meni film qilishga taklif etdilar, film konsert qilish uchun. Mana Xivada aytdim o'tirib, avvalgi muzikantlarim bilan. Shu vaqtda Raj Kapur ham kelib qoldi kino festivalga. Ana shu Raj Kapur kelgandan so'ng rejissyorimiz, film olib turgan rejissyorimiz aytdilarki, siz hindcha ham aytasiz Bobomurod aka. Ana Raj Kapur keldi, bir hindcha aytmaysizmi? Shuni ham chaqirsak. Degandan keyin men aytdim, juda yaxshi bo'lar edi. Borib ko'ramiz dedilar, kelsa yaxshi bo'lar edi deb ular taklif etdilar. Raj Kapurning yoniga borib, shunday bir sizni qo'shig'ingizni aytadigan bir inson bor shu yerda, sizni juda hurmat qiladi, yaxshi ko'radi, muxlisingiz degandan keyin u kishi boraman debdilar. Ana u so'ng eshikdan girib kelishi bilan rejissyor aytdi, endi biza rejissyorchilik yo'qki bizada. Shu girib kelishi bilan Raj Kapurning qo'shig'ini shunday aytib turasiz degandan keyin shu Raj Kapur girib kelgan bilan biza shu qo'shiq aytib turdik. U kishi shunday deb qarsak chalib girdilar. So'ng birga o'tirib mehmon qildik. Mehmonni aytish uchun buzib qo'ydik bir joyni, yaxshiroq bir joyni. U kishidan nima yeb, nima ichadiganlarini ham so'rab oldikda. Nima yeydi, nima ichadi ular. Ular albatta mol go'shti yemas ekan, ammo shu tovuq go'shti yer ekan. Tovuqdan tayyorlab, hamma narsalarni tovuqdan tayyorlab kutib oldik u kishini. Birga o'tirib qo'shiq aytdik, so'ng bir 2,5 soatcha qo'shiq aytdik birga o'tirib. U vaqtda yosh vaqtimda juda hindcha qo'shiq ko'p edi menda. Keyin birga quchoqlashib ham bunday qo'shiq aytdik. Bizlar qo'shiq aytib turgandik, Raj Kapur to'g'ri kelib bo'ynimdan olib, to'g'ri Mesamuju jajhe divana, o mesamuju jajhe divana, divana mujko longuta he deb men bo'ynimdan olib to'g'ri menga qo'shilib ketdi. Shunda ko'p mana kimlardir bu Bobomurod Hamdam mana hindchani so'zlarini noto'g'ri aytsa kerak deb yurgan odamlar ham shunda qoyil qoldi. Chunki men Raj Kapurga qo'shmadim. Men aytib turgan yerda, rivoq bilan aytib turgan joyda Raj Kapur kelib bo'ynimdan olib to'g'ri menga qo'shilib ketdi-da. Men noto'g'ri aytganda Raj Kapur qo'shib bilanmi axir hindchani. Shuning uchun shular ham yaxshi bo'lib ketdi-da biz uchun. Raj Kapur kelib to'g'ri bo'ynimdan olib qo'shilib aytib ketdi. Bu bir juda yaxshi bo'ldi. Keyin Raj Kapur bilan bozorlarga borib birga o'zi taklif edib bozorga borib kelamiz, u yerga borib kelamiz, bu yerga birga ko'chalar aylanib bozorlarga ham chiqib, ala eskimi, eski juva bozorlarni birga borib, qari kampirlar ham bolam Raj Kapurmi bu? Dedi. Ha, Raj Kapur, Raj Kapur deymizda. Raj Kapur o'zi ham ha, Raj Kapur, Raj Kapur deb o'tadi. Bir sho'x, bir ashulaga bir boshqacha tushunadigan inson ekan. San'atni shunday sevadi, san'atni yaxshi ko'radi. Shunday bir inson ekan Raj Kapur. Endi uni bunday bir til bilan ta'riflab bo'lmaydi. Shunday bir kamtarin inson ekan endi Raj Kapur. Man гостиница ga bir kun boraversam, u chiqib kelayotirgan ekan. Odamlar ko'raman deb гостиница ni oldida to'la odam, Raj Kapurni ko'ramiz deb. Raj Kapur undan keldidan qo'lini shunday deb, "Bobomurod" dedi. Shu hamma odam orqasidan qaraydi manga qarab. Hali man bu yoqqa o'tolmay turgandim, endi borib turgandim, mana shu yoqqa o'taman deb. O'zi chiqib kelayotirgan ekan. "Bobomurod" dedi. So'ng hamma odam bu yoqqa qaraydi. So'ng yana Raj Kapurlar shu aylanmaga ketdik. Omad kelib qolgan ekanda bir. Ish qilib shu san'atim yoqib qoldida Raj Kapurga. Shunda Raj Kapur aytdi. Raj Kapur aytdiki shunda, "Man," dedi, "Mukeshni," dedi, "Amerikada yo'qotib, O'zbekistondan topdim" deb meni shunday yaxshi ko'rib qoldi. Bu gazetlar ham chiqdi, boshqa ham. Hindistonda yurganimizda "Узбекский Mukesh" deb unda gazeta chiqardilar. Albatta, buni o'zim ham xursand bo'laman shu gapga. Demak, mani ovozim shu odamlarga yoqdi, xalqqa yoqdi deb. Hindlarga borib xizmat qilganimizda ham shular ham yoqdi ovozimiz. Hammasi man qo'shiq aytsam, hali o'zlari "Mukesh, Mukesh" deb boshlaydi. Man qo'shiq aytgandan Mukeshni adini tutib boshlaydilar. Shu Raj Kapurni ovozini Mukesh beradida. Shunga o'xshaydi. Mana Avorahuni aytaman, mana uni qaranglar. Shu mani aytgan bilan Raj Kapur aytgani ikkisi o'xshaydida. Shuning uchun xalqimiz ko'pisi man o'zim aytadilar, "Raj Kapur aytdi" deydi, "Tap o'zingizni ovoz ku" deb turadilar. Shuning uchun yaxshi ko'rganmizda shu odamni. Shu yaxshi ko'rsang, ovozi o'tadi sana. Man shu Kamiljon ustani ham shunday yaxshi ko'rganligimdan mana shu san'ati kelib o'tiribdi. Shu kishini san'atini davom ettirib yuribmiz. Bo'lmasa, yaxshi ko'rmasang, ixlos qo'ymasang, bo'lmaydi bu narsa. Ixlos, avvaldan ixlos qo'yish kerakda. Hindistonda bo'lganimizda bir 28 kun yurdik Hindistonda, qo'shiq aytib yurdik. Endi ular ko'planch o'zini qo'shig'ini yaxshi ko'rar ekan. Ikki o'zbekcha, ikki hind, ikki o'zbekcha, ikki hindcha aytib, shunday deb konsertni bir 2 soat konsert berar edik. Keyin qaytchog'imizda bu yoqda endi hind rupisi nima kerak, baribir o'tmaydi u yoqda deb, подарка, boshqa boshqalarni hamma narsa oldik u yoqdan. Cho'ntakda sovib oldik pullarni, hech kimda pul yo'q. Endi uchamiz, pul kerakmaydi deb aeroportga kelsak, 5 soat kech qoladi samolyot. Havo issiq, nishlatishingni bilmaysan, hammasi suvsiz, kranni suvini ichib bo'lmaydi. Fanta bor, kola, hammasi bor, ammo turibdi, kissada pul yo'q. Bari bufetni yoniga bordimdan, "Dil jalta hai to jalne de" deb indamay turardim. Bufetchi darrov Ha, gana, gana, gana" dedidan darrov bir suv ochib qo'ydi, Fanta. Endi maydonga chiqsangiz, bir narsa so'rasang, u narsa, shu narsani ko'rsat desang, uni ko'rsatmaydan ya Fanta, ya kola ochib qo'yadi. Shunday maydonga chiqsang, darrov bir suv ochib qo'ydi. Bolalarga aytdim, "Sozdan olib bu yoqqa kelinglar, suv ichamiz" dedim. Shundan kelib bolalar ham kelib, Ro'zmatlar kelib sozni oldi, ota nazarlar skripkani. Shu "Avaraxu" deb aytib boshladik. Shundan boshladik. Yani "Господин 420" ulardan aytdik. Boshqa biz suv ochib qo'yib turibdi, bular ichib turibdi, ichib ham aytib nab turibmiz. Keyin oxiri savdo boshlanib ketdi. Man aytdim, "Bir qo'shiq aytganda ikki suv ochasan" desam, "Yo'q, bir qo'shiqqa bir suv ochaman" deydi. Shunda deb unda suv ichib oldik endi. San'atkor odam har xil vaziyatdan o'zini san'ati bilan chiqib keladi, agar u haqiqiy san'atni o'zini bir mahorati bo'lsada. Bu bir misol bo'lib turibdi shunga. Endi shu yerda odam ko'payib ketdi, bufetchidan boshqa ham to'lib ketdi odam. Hamma qiziqib boshladida, bizlar qo'shilib boshladilar. Qistir qistir boshlanmadimi? Yo'q, qistir qistir ham bor ekan, lekin qistir qistir bir to'ya borib qoldik. To'ya qistir qistir bo'lib turdi. Shu man aytib turibman, shogirdim Karim Rahmon ham boradi. Shu pul qistirib turibdilar. Man aytdim, "Karim boy," dedim, "bu bilan biza boy bo'lmaymiz bular puli bilan" dedim. "O, shuncha yerdan keldik" dedim, "shularni hurmat etamiz" dedim. "Shu tushgan pullarni borib gelin bilan yeb tashlab turasan sen" dedim. Karim boy olib pul qistirilsa, to'g'ri borib ne gelin bilan kuyov berib turibmiz. Ammo shu endi shu bir o'zimizga bir yaxshi bo'ldida. Shunga gelin bilan kuyov olib borib berganimiz ham bir yaxshi bo'ldi. O'zimizni yaxshi sezib turibmizda shunda. Ham qo'shiq aytib turibmiz, qo'shig'imizni ham yaxshi ko'rib turibdi ular. Ham pullarni ham olib borib gelin kuyovga tashlab turibmiz. Yaxshi, yaxshi ko'rib turibdi. Ha, ular ham yaxshi ko'rib turibdi, yana yaxshi eshitdilar bizani. Yaqinda shu insonlarni farzandlari. Poytaxtimizda keldi, masalan, viloyatlarda konsert dasturlari bo'ldi. Mukeshni o'g'li, mana Raj Kapurni o'g'li kelganda xabarlashmadingizmi bular bilan? Yaqinda kelishdi hammasi Hindistondan. Endi bu konsertda mana 5-da bular konsert berdi bular. Bu konsertda endi meni yozmagandan keyin men bormadim konsertga. Keyin meni hind posoli mehmonga chaqirdi. Hindlarning gazetasi bor ekan shu yerda. Shular keladi, keling siz ham deb meni chaqirdi. Keyin borib o'tirdim. Bir vaqt shu siz ham ayting deb qoldilar, darrov bularni chaqirdim. Birga so'ng qo'shiq aytdik. Qo'shiq aytgandan keyin ya Mukeshni bolasi kelgan ekan, Raj Kapurni bolalari. Bular qo'shiqni eshitidan telefon etib, Hindistonga telefon etdidan sen bularni eshit, mana bu odamlarni Mukesh bilan bu yoqda ekan, mana otamning nalari, o shogirdlari bu yoqda ekan deb kimlarga telefon etib, bir narsa deb meni og'zimga tutib, keyin akkordeonni tutib, Ro'zimatni akkordeonni tutib, skripkaga tutib, mikrofonni, mobilni mikrofon bilan Hindistonga eshittirdi bizani. Keyin Shamsiddin o'g'lim og'zina tutdi, sen ayt deb. Shamsiddindan eshitdi. Keyin Shamsiddinga bir Mukeshni bolasi bir qachirim berdi berinda. Qani sen shuni aytib bilasanmi deb. So'ng o'zi aytdi, keyin Shamsiddin og'zina tutdi. Shunday Shamsiddin ham shunday yaxshi qachirim berdi. Hindistonga eshittirib turibdi shu narsalarni. Shuni zapis etib oldik. Endi u zapis endi bu professional zapis emas-da bu. Shunday bir kamera bilan shunday zapis etib oldik.